O'zbekiston aholisining deyarli yarmi 19 milliondan ortig'i xotin-qizlardan iborat. Bu raqam ortida taqdirlar bor. Mehribon onalar, ilm izlayotgan qizlar, orzu maqsadlari ulkan bo'lgan millionlab ayollar turibdi. Va har bir xotin-qiz o'zini davlat tarafidan himoyalangan va jamiyatga kerakli his qilishi lozim. Har bir ona farzandlarining kelajagi uchun xotirjam bo'lishi. Har bir qiz orzulari tomon ishonch bilan intilishi. Har bir ayol o'z mehnati va salohiyati bilan jamiyatda munosib o'rin egallashi zarur. Har bir xotin-qiz prezidentimizning e'tibori va g'amxo'rligini, davlatning himoyasi, ko'magini o'zida, o'z hayotida his qilishi shart. Bu shunchaki vazifa emas, bu prezidentimizning qat'iy talabi. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, bilimli, mustaqil fikrlaydigan, o'z huquqlarini yaxshi bilgan ayol nafaqat o'z hayotini, balki butun oilasining kelajagini, yurt kelajagini o'zgartira oladi. Ana shunday ayollar ko'paygan sari mamlakatimiz yanada kuchli, yanada qudratli bo'ladi. Bildirilgan ishonch uchun katta rahmat.